Assalomu alaykum. Mening ismim Nasiba Burxonova, Befree kompaniyasining partnyoriman va 6 oy davomida ishlab kelmoqdaman. Hozir men sizlarga Befree kompaniyasining marketingi haqida aytib beraman. Kompaniya 2018-yil 21-avgustdan boshlab Amerikaning Delaware shtatida qonuniy registratsiyadan o'tgan, litsenziyaga ega va crowdfunding platformasi asosida ishlab kelmoqda. Kompaniya boshchisi rossiyalik o'ris ayol Anna Mixeyeva hisoblanadi. Bu kompaniyada kassa взаимопомощи, ya'ni 58 ta davlatdan odamlar bir biriga yordam berib, birlashib ishlab kelmoqda va har bir odam bu yerda yaxshi natijalarga chiqib, daromad qilib kelishi uchun o'ylab topilgan матричный proyekt hisoblanadi. Bu yerda единоразовый, ya'ni bir marta biznes o'rin sotib olishingiz kerak bo'ladi va ikkita odam taklif qilib, solgan pulingizni qaytarib olasiz. Keyin esa faqat daromad qilasiz, boshqa pul solmaysiz. Befree kompaniyasi ikkita programmadan tashkil topgan bo'lib, birinchisi bu everyday, har kunlik pul, ya'ni har kunlik daromad degani. Ikkinchisi esa bu авто house, mashina, uy sotib olish uchun juda yaxshi imkoniyat. Hozir men sizlarga everyday programmasi haqida tushuntirib o'taman. Mana, siz birinchi marta 150 dollarga biznes o'rin sotib olmoqchi bo'lsangiz, 160 dollar pul kiritishingiz kerak bo'ladi, chunki 10 dollarini kompaniya kabinet xizmati va техподдержка uchun bir yilda bir marta ushlab qoladi. Mana, siz har doim o'zingizni matritsangizni boshida ko'rasiz. Bu daromad keltiruvchi stol yetti o'rindan iborat. Yuqoridan pastga, chapdan o'ngga qaray harakatlanamiz. Mana, ortingizdan ikkita partnyor taklif qildingiz. Mana, oxirgi joyimiz bu to'lov joylari hisoblanadi va bu yerga partnyor kelib tushishi bilan sizni счет ingizga 150 dollar pul kelib tushadi. E'tibor bering, siz solgan 150 dollar pulingizni ikkita odam taklif qilib qaytarib oldingiz. Kompaniyada sizni pullaringiz qolgani yo'q. Keyingi etaplarda faqat siz daromad qilib kelasiz. Endi mana bu to'lov joyingizga sizni mana chap yelkangizdagi turgan partnyor odam qo'yib ketishi mumkin yoki o'zingiz va sizga o'sha zahoti счет ingizga 150 dollar pul kelib tushadi. Ya'ni mana bu o'ng yelkangizni sizdan yuqorida turgan partnyor odam qo'yib ketishi mumkin, chunki buni to'lov joylari hisoblanadi yoki o'zingiz. Biz qarab o'tirmaymiz kim odam qo'yib ketarkin deb, tez tez ishlab, daromad qilib, stolimizni tez tez yopishga harakat qilamiz. Keyingi mana to'lov joyingizga yana bir partnyor kelib o'rnalashishi bilan sizni счет ingizga yana 150 dollar pul kelib tushadi. Va e'tibor bering, bu stolda siz 300 dollar sof daromad qildingiz va 150 dollar solgan pulingizni qaytarib oldingiz. Marhamat, xohlagan kartangizga 100% chiqazib olib ishlatishingiz mumkin. Bu sizni daromadingiz, kompaniya sizni pullaringizni ushlab qolmaydi. Oxirgi mana joyimiz reinvest joyi hisoblangani uchun bu yerga kelib tushgan partnyori puli sizga ko'rsatilmaydi. Buni o'rniga sistema sizga yangi 150 dollarlik stol ochadi. Bu nima uchun qilinadi? Siz to'xtab qolmasdan bir stolda yana qaytadan davom ettirib ishlashingiz uchun va har bir aylanishda 450 dollardan daromad qilib kelishingiz uchun o'ylab topilgan. Mana, siz yana o'zingizni matritsangizni boshida ko'rasiz. Ortingizdan partnyorlaringiz birin ketin kelib o'rnalashadi va mana to'lov joylarimizni xohlagan ikkita joyiga odam to'lishi bilan, misol, mana bu yerga deylik, sizda bu yerda 150 dollar, 150 dollar, 300 dollar pul yig'ilib turadi, счет ingizga berilmaydi. Nima uchun? Sistema qaraydi, sizda авто house programmasi ochiqmi, 300 dollarlik stol agar ochiq bo'lsa, buni sizga sistema o'sha zahoti счет ingizga qaytarib beradi 300 dollar qilib. Agar ochiq bo'lmasa, mana shuni hisobiga sizga авто housedan 300 dollarlik stol ochadi. Bu nima uchun qilinadi? Siz ikkita programmada ham daromad qilib ishlab kelishingiz uchun, chunki bizda авто houseda partnyorlar millionlab millionlab daromad qiladi qisqa vaqt ichida, bir yil, 1,5 yil ichida o'ziga uy, mashina sotib oladi, kreditlari bo'lsa, kreditlardan qutuladi, sayohatlar qiladi. Siz ham shunday imkoniyatga ega bo'lishingiz uchun o'ylab topilgan. Keyingi mana o'ng yelkangizni sizdan yuqorida turgan odam yoki o'zingiz to'ldirib ketishingiz mumkin va mana bu to'lov joyingizga bir partnyor kelib o'rnalashishi bilan sizni счет ingizga yana 150 dollar pul kelib tushadi. Va oxirgi mana joyimiz реинвест hisoblangani uchun buni o'rniga sizga sistema yana yangitdan 150 dollarlik stol ochadi va siz keyingi uchinchi, to'rtinchi, beshinchi va hokazo stollarni har birida siz 450 dollardan daromad qilib kelasiz har bir sikl aylanasida. Siz bu kompaniyaga ko'p odam taklif qilishingiz kerak emas, ikkita aktiv partnyor taklif qilsangiz, o'shani o'zi bilan ham everydayda, ham Afterhouseda birgalashib daromad qilib, katta natijalarga chiqishinglar mumkin. Sizlar e'tiboringizlar uchun katta rahmat. Sizlarni hammalaringga men omad tilab qolaman. Sog' bo'linglar.